Surxondaryo viloyatiga mana. Ha, aka. Nasib bo'lsa. 6 prinsipimiz, adashmasam bu 6-chisi, ya'ni 9 ta qoldi. 16 tadan 9. Aka, ma'qulmi prinsip? Yaxshi, zo'r, rahmat, baraka toping zo'r. Kelib ko'ringiz. YouTube'dan ko'rdingmi, qayerdan ko'rdingiz? Ha? YouTube'dan ko'rdim. YouTube'dan ko'rdingiz. YouTube'dan topdimmi? Bo'ldi. 10.5 ga 2.5 ga 1.5 tintli prinsipimiz sotildi. Tint tayyor emas edi, kechasi kelib qoldi. Tintini tayyorlab, aka jo'natamiz nasib bo'lsa. Dinoga deb jo'natamiz, to'g'ri? Ha, bo'ldi. Qaysi kuni jo'natasiz? Bugun tika olmaymiz, ertaga kechga, ertadan keyin ertalab jo'natamiz. Shu. Sog' bo'ling, aka. Yaxshi kunlar. Rozimi? Yo'q, roziman, aka. Mingdan ming rozi. Rozi bo'lingizlar. Omonat. Xalq uchun bu aksiya. Albatta da. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Biz ham xuddi shu yerdan kelyapmiz. Sizga nasib bo'ladi.